hayatımızga juda yaqin odamsiz. Haqiqatan sizni hamma chiqishlaringiz haqiqatan asosli, mana prezidentimiz aytgandek, asosli shaxsga anaqa ketmaydi, bu ijtimoiy tarmoq juda kuchli. Buni unumli foydalanishimiz kerak. Bu ijtimoiy tarmoq xalqni muammosini, noroziligini yo'q qilish uchun, xalqni roziligini ko'paytirish va hozirgi kunda xalqimiz o'rta qolam, o'sha boy yashagan ham hammasi hozir global davlatlarni, dunyoni o'zgarishi bo'yicha odamlar qiynalib qoldi. 1,5 million, 2 millionni bir oy kutib yashashyapti. Bu degani nima degani? Bir oy, 1,5 oy bola bog'chasini, kommunalniyi, o'sha uyiga, ro'zg'origa. Mana hozir bog'cha ham 3 million, 4 million. Farzandlarimizni institutga, oliy dargohga, maktabga, bog'chaga olib kelish ham pul. Ularni oziq-ovqati, kiyimi, ularni o'sha tur faslga hammasi zaymi sviyazini. Xalqimiz 1,5 million, 2 millionni bir oy kutib yashayapti. Mana shu ko'pchilik ijarada yuribdi. Ijarada o'zini o'zi ish bilan ta'minlab yuribdi. Davlatga boqimanda bo'lmayapti. Yo davlatdan pul bergin deyotgani yo'q. Hokimiyatdan, davlat organlaridan yordam so'rayotgani yo'q. Bizga deydi, arendaga mashina olib haydavomiz deydi. Qo'qonga, Andijonga, Qoraqalpoqqa, Xorazmga deydi, uxlamay kunib-tun uyimizga non olib kelaylik, go'sht olib kelaylik, o'sha o'zimizni ish bilan ta'minlaylik deyapmiz, lekin yetmayapti deyapti. Biz ishga borib 3 million, 4 million topib kelsak, 7 million orqamizdan ishtirok qilyapti deyapti. 7 millionga yo parasiga kelyapti, yo sitaporga deydi. Mana hozir o'sha ko'p joylarda mana 50 qo'yildi. To'g'ri, maktab bog'chalarda 50 40 bo'lishi kerak, lekin maktab yo'q joy. Uzoqqa qatnaydigan yo'llarda maktab yaqin emas. Bola bog'chasi yaqin emas. 60 qilib qo'yilgan. 60 qilib qo'ygan 62 bo'lsa ham, 61 bo'lsa ham biz o'sha yerda radar borligini bilamiz deydi. Har kuni o'sha yerda tushamiz deydi. A uyga deydi arenda pulini topib bera olmasak, uyga ro'zg'or qila olmasak, uyga bir so'm olib kela olmasak, biz Rossiyaga ketishga majbur bo'lamiz deydi. Ana shuning uchun mana 9-yilda prezidentimizni saylab olamiz. Referendumga o'zgartirish kiritildi, konstitutsiyaga o'zgartirish kiritildi. Qonunlar xalq uchun ishlash kerak. Oylik past bo'lsa, hali sharoitda yaratilmagan bo'lsa, stoyankalarga domlar qurib yotilibdi. Shaharlarga agar bitta banisaga borsangiz, yo bog'chaga borsangiz, yo maktabga o'g'lingizni maktabga olib borsangiz, yo bo'lmasa magazinga kirib chiqsangiz, stoyanka qo'yadigan joy yo'q. Tirbandlik. Sharoit yaratilmagan, lekin mashinani qo'yib qo'yishga joy yo'q. Yo magazinga, yo aptekaga kirib chiqquncha o'zi 540 ming, 6 million, 7 million ishtirok qilyapti. A bu naqada? Bolachaqamizni bir oy kutyapmiz. Bir oy oyligini kutyapmiz. Uyga pul kelmasa nima qilishimiz kerak? Bunga xalq deputatlari o'sha qaytadan qarab chiqishimiz kerak. Jarimalar juda balon osmonda. Shuning uchun Shavkat Miromonovichdan, Sardar Umrzoqovdan, Ichki ishlar vaziri Po'lat Bobojonovdan, Zokir Almatovdan iltimos qilaman, sizlar xalqparvarsizlar. Xalq uchun xalq sizlarni prezidentlikka sayladi. Bizani ham deputatlarni xalq sayladi. Biz xalqqa nomidan gapirmay, agar jim yursak, biz davlatga, yurtga, prezidentga uje xiyonatlik qilgan bo'lamiz. Osha uchun imkon qadar butun O'zbekistondan Qoraqalpoqqa, Xorazmga, Andijonga, Namanganga, butun respublikadan o'sha mashaqqat bilan insonlarni bitta to'shkadan ikkinchi to'shkasiga uy joyiga olib boryotganda bir ikki so'm ishlaylik deb, bola chaqamizni boqaylik deb, o'zimizni o'zimiz ish bilan ta'minlaylik deb juda ko'p xalqimiz, aka-ukalarimiz, otalarimiz faqat taksichilik qilyapti. Ish joyi yo'q. Mana hozir Ukraina, Rossiya anaqasi bo'yicha ham hozir 7 million hozir Rossiyada bizani xalqimiz yuribdi. Qiynalib yuribdi. O'sha yerda taksichilik qilyapti, lekin u yerda ham men oldingi yili Moskvaga borib keldim, bunaqa ishtiroqlar, bunaqa balon emas, juda past. Biz hali Yevropa, Amerika darajasiga kirganimiz yo'q. Yevropa, Amerikadagi 100 ming, 50 ming dollar olayotganimiz, oylik olayotganimiz yo'q.
Aylığımız ozi 1 milyon, 2 milyon zor da bir ay kutup yaşamamızdı. Uşa işke barıp geliş üçün. Bana bizden halk vakili deputatımız. Halkı mamasından tuman kıbrayıge boramız. Aholiga chiqamiz, aholi murojaatlarini o'rganamiz, shu xalqning tinchligi uchun, noroziligini yo'q qilish uchun, ularni murojaatini eshitish uchun o'zimizni mashinada benzin quyib boramiz, viloyatga boramiz. Viloyatga borguncha mana menga ham 4 million, 7 million ishtirok qildi. Bu deputatlik statusimiz bo'lsa, biz ichib qaydayotganimiz bo'lmasa, bog'cha maktablardan uchirib yuzga o'tib, yuzni bosib o'tayotgan bo'lmasak, o'zi itak tirbandlik. Mana hozir men kameraga olib qo'yganman. O'zi Sitapor hamma yoqqa 50-60 qo'yilgandan keyin tirbandlik bo'lib qoldi. Men hozir mana bitta faktni aytaman. Sitaporga ko'kda kirib kelyapmizdi, ko'kda kirib kelyapmiz. Oldidagi mashinalar to'xtab turibdi. O'shani u yog'ida o'sha tirbandlik bize kokta kırıp yoğumuzdu. Uşu sarık sırası kızıl yoğumuzdu. Demek uyumge yanaştırıp yoğumuzdu. Kegin yolle yama, yamadan op koçamandı, yamadan op koçsak palasaga çuvamız. Palasadan, palasana basmiliyse yamaga çuvamız balonumuz gitti. Bu ne demek? Balon gitse, yama hali yolle tergerçilik kılınmagan bose. Bunge kim tolaş geli? Balonumuz yorulsa bir son pul tolamesili. Mana gazla svetli o'chdi, katolli yorilib ketdi, bunga bir so'm to'lamasanglar. Bagar bizga qarz bo'lsak, mitga jo'natasizlar, boshqaga jo'natasizlar, xalqqa oxirgi terisini shilib olasizlar. Yo'q, yig'ishtirish kerak bu narsani. Bizga bunga ovoz bermaganmiz, deputatlar bunga ovoz bermagan. Va har kuni bu tadbirkorlarga berib qo'yildi bunga. Mana kecha butun O'zbekiston Respublikasi bo'yicha haydovchilarning noroziligi bo'ldi. Qanaqasiga noroziligi bo'ldi? Okey dedi, bize her kimi şüttü dedi, radar koyulgen dedi, 50 otuamız dedi, 60-70 korsatı attı dedi. 60 getuamız, 65-70 ki attı üyümüzge. Bilemez ötü radar varlığını. Lekin radarlarını standart kılıp hiç kim tekşirip atkeni yok. Radarlarını, bunların hammasını tekşirip atkeni yok. Hop parasaya hop koyup sile. Palasanı basış kereyemez. Doğru, lekin palasanı basmış için sile yamanı tokulap koyuyla. Palasadan palasani bosmaylik deb yamaga tushuvamizdi, balonimiz ketyapti. Mashinamizni tegi kartiri ketyapti. O'sha amortizatsiyasi ketyapti. Bunga kim to'laydi? Radar bo'yicha, marsha ko'p muammolar bo'yicha biz chiqish qildik. Tanirovka bo'yicha, tanirovkani ham 16 million boyvachchalar ma'naqa qilib yurishdi. O'sha yerda yaxshi Komiljon Alamjonov vijdonli inson ekan. Men ham o'sha tanirovkada o'zimni jipimda, Mercedesda, davlat mashinasida o'tayotganimda bu yoq yonimga qaradim. Bu yoq yonimga qaradim. 50 gradus issiq. Men konditsioner tanirovkada ketyapman. Lekin bularni 16 millionga cho'nchagida pul yo'q. 16 million to'lash uchun 3 yil, 4 yil yig'ib tanirovka qilish kerak. Quyoshni soyasidan saqlanishiga ham bizga Akmal anaqaga qonunchilik anaqasi adliyaga qonunchilik palatasi hammasiga chiqdi. Chiqsak, yo bu konstitutsiyada ko'rilmagan, konstitutsiyada bu anaqa qilmaydi, bu boshqa moddalarga kiriladi degandan keyin prezidentimiz daq urdiladi. Yo'q, boy ham kambag'al ham, oddiy taksist ham, klaster ham, ichki ishlar xodimlari ham, davlat xavfsizligi ham, deputatlar ham hammasi inson, bizani xalqimiz. 2 million birizga tushirib berdilar. Bularkanmi? Endi hozir radarga, palasaga, stayankaga, hali stayankaga joylar yo'q. Mana domla qurib yotdi. Bir qarz joy qolmadi. Na aptekaga kirsang, na magazinga kirsang, na supermarketga, na karzingaga, yo makroga, yo aptekaga kirsang, stayanka qo'yish joylari yo'q. Uni ustiga avtobusga anaqa qilib turib, uni qilib qo'yishdi, hozir u orqali hozir urishyapti. Bu o'nga yurib aptekaga kira olmasiz, magazinga kira olmasiz, uyingizga kechgacha ishlab, uyingizga non olib yo bo'lmasa onangiz, otangiz kasal bo'lsa, yo farzandlaringiz, yo ayolingiz kasal bo'lsa, dori-darmonga kira olmasangiz, stayanka sharoiti yaratilmaganda, o'sha stayankaga kelyapti 540 ming, palasaga kelyapti palon million, radarga kelyapti palon million, bu yurib bo'lmayapti, bu xalqning o'sha oxirgi terisini shilib olyapti, xalq noroziligini olib kelyapti.